To'g'risi, qilgan ishim ja to'g'ri ish emas u, lekin ko'p narsada amerikaliklar bizni o'zbeklardan orqada ekan. Sababi mana shu biz turadigan apartment, Amerikadagilar yaxshi biladi, bu yerlarga qo'yish mumkin emas. Bu yerda ham oxirgi liniya bo'lardi. Men keldimda parking topolmay, liniyadan tashqari hech kimga xalaqit bermasa bu yerga qo'ydim. Keyin bu yoqqa bitta qo'yib ko'ruvdim, hech qo'ymasdi. Ana u qo'yishni o'rgandi. Bitta американец bu yoqqa ham qo'yishni o'rgandi. Kecha qor yoqqanida, xullas, joyimni tozaladimda, yana qaytib kelguncha mashina qo'yib qo'ymasin, rosa qiynalib qor tozaladim deb mana stolni qo'yib ketuvdim. Endi uni ham o'g'irlashdi mana. Barbekyu bir bolalarini manaqa stollar, u yerda shunaqa qilib stollarni qo'yib, joyini band qilishni o'rganishyapti. Buni ham men qilganimdan keyin qilishdi. Ko'p narsa o'rgataman shekilli bularga. Endi to'g'ri emas Amerikani holatidayu, lekin mana u tozalangan qorni o'rniga kimdir qo'yib qo'ysa, alam qiladida.